Assalomu alaykum. Oy, va alaykum assalom. Qo'rqimiz o'n bitta. Ha, mushini Urumchiga sanmoqchi edim. Odatdagi yo'llanmoq salomsiz aka, tez yo'llanmoq salomsiz. Qancha kunda boradi? Odatdagi bo'lsa 3 kunda boradi. Tez bo'lsa 1 kunda boradi. Amisa 1 kunda boradigan salay. Ma'qul. Qancha pul olasiz buningga? Tez yo'llanmoqqa har bir kilosi 5 qo'y. Amisa kilolar paqaylik. Qani bu yerga. Posolkimiz 15 kilogram kepti. Har bir kilosi 5 qo'ydan jami 75 qo'y. Bir qimmatga. Chiqay balam, yana seni abtuz deyoliq salsam bo'g'idek.